Bir dona sharikchani bu stakan ustiga qo'yaman. Ikkita stakanni ichi bo'sh, birma-bir yopaman ustma-ust. Bitta harakat bilan hozirgi sharikcha pastga o'tib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Qanday qilib? Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalidasiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarning sirlari bilan birga ularni ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Siz xohlagan fokuslarni sirlarim bilan birga ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun antiqa bir fokusni tayyorlab qo'ydim. Bu fokusni ko'proq ko'chalarda ko'rgansiz va umringiz davomida bir marta bo'lsa ham aldangansiz deb o'ylayman. Bugun mana shu fokusni sirini sizlarga aytaman va o'rgataman. Umid fokusni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. U yerda qisqa oson bo'lgan fokuslarni tezda ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta shu haqida kommentariyaga o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslar sirlari bilan birga kelasi videoroliklarimizda bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz va fokuslarni birgalikda o'rganamiz. Diqqat bilan e'tibor bering, bu yerda 3 dona qizil sharikchalar turibdi. Sharikchalar machalkadan yasalgan, tayyorlangan 3 dona stakan bor. Menda stakanlarni ontaraman. Bir dona sharikchani bu stakan ustiga qo'yaman. Ikkita stakanni ichi bo'sh, birma-bir yopaman ustma-ust. Bitta harakat bilan hozirgi sharikcha pastga o'tib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Qanday qilib davom etamiz? Stakanlarni ontaraman. Mana bu tayda bir dona sharikcha turibdi. Stakanni tagi butun sharikchani ustiga qo'yaman. E'tibor bering. Birma-bir ikkala stakanni sharikcha ustiga yopaman. Birgina harakat ikkala sharikcha pastga o'tib qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Buning ichida hech narsa yo'q. Endi davom etamiz. Stakanlarni ontaraman. 3 dona stakan, buni tagi butun ichida 2 dona sharikcha turibdi. 3-chi sharikni ustiga qo'yaman. E'tibor bering, stakanlarni birin-ketin sharikcha ustiga yopaman. Birgina harakat sharikchalar yana pastga o'tib qoladi. Ajoyib fokus. Albatta siz umringiz davomida mana shu fokusga hech bo'lmaganda bir marotaba aldangansiz. Ko'p odamlar ko'chalarda mana shunday aldamchi fokuslarga aldanib, pullaridan qimmatbaho narsalarni ayrilib qoladi. Hozir sizlarga mana shu fokusni sirini aytaman. Albatta oxirigacha ko'ring va mana shu fokusni siri qandayligini siz ham bilib oling. Siz ham bu fokusni xuddi mendek kerak bo'lsa, mendan ham zo'r qilib bajara olishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz. Fokus sirini bilishga tayyormisiz? Unda boshladik. Fokus siri quyidagicha, men sizga tushunarli chiqish uchun mana bu stakanlarni olib turaman. Mana bunaqa ichi ko'rinadigan bir marta ishlatiladigan stakandan foydalanaman. Sizga fokusimiz tushunarli chiqish uchun. Bizda 3 ta stakan bor. Fokus siri juda ham oddiy. Mana men sizga tushunarli chiqish uchun oddiy salfetkadan fokus sirini ko'rsatib beraman. E'tibor bering, salfetkalar bizda 4 ta bo'ladi. Hozirgi sharik ham aslida 4 ta edi. Mana bu 4-chi salfetka siz sharik deb tasavvur qiling. Mana shu 4-chi salfetka fokus siri. Bu salfetkani stakanlarni biriga solamiz. Mana shu stakan ikkala stakanlarni orasida qolish kerak. Birini tagiga, birini ustiga yopasiz. Sizga tushunarli chiqish uchun men mana shu stakanlardan foydalanyapman. Ichidagi salfetka sizga ko'rinib turibdi. Fokus siri mana shu edi. Endi qanday qilib men fokusni bajardim? Fokusni ko'rsatishdan oldin mana shu tayyorgarlikni ko'rib olasiz. 3 ta salfetkani ko'rsatyapman va stakanlarni mana bunday tutyapman. Tagidagi stakanni olib ontaryapman. O'rtadagi stakanni olib ontaryapman. Bu yerda tezkorlik bilan ontarishingiz kerak, salfetka ko'rinib qolmaslik kerak. 3-chi stakanni ham ontaraman. Bu yerda bitta salfetkani olib, stakan ustiga qo'yapman. Ikkala stakanni ichi bo'sh, birma-bir ustiga yopyapman. Bitta harakat va buni bosyapman. Xuddi tomoshabinga salfetka pastga tushib qolgandek bo'lib ko'rinish kerak. Siz bunga ozgina mehnat qilasiz. Bu salfetka joyida qolyapti. Boyagi 4-chi sekret salfetka bu yerga paydo bo'lib tushib qolyapti. Ana endi davom etamiz. 3-chala stakan keyin tagidagisini olamiz. E'tibor bering, mana bunisini ichida salfetka bor, o'rtadagi. Buni ham tezda yopamiz salfetkasi ko'rinib qolmasligi uchun. Bu yerda 2 ta salfetka bo'ldi. Ana endi
Men ikkinchi salfetkani olyapman. Yana shu harakatlarni bajaryapman. Bitta harakat xuddi salfetka yana pastga o'tib qolgandek bo'lyapti. Bu yerda ikkita salfetka paydo bo'lib qoldi. Bu salfetka joyida qoldi. Uchinchi harakatimiz ham xuddi shunday. Bu yerda 3ta salfetka bo'lib qolyapti. Sizni tomosha qilayotganingizda 2ta deb o'yladingiz. Ana oxirgi salfetkani qo'yapman. Yana shu harakatlar. Selchok va bosamiz. Bosgan paytimiz salfetka pastga tushgandek ko'rinish kerak. Uchala salfetka ham stakan ostida paydo bo'lib qoldi. Yana stakanlarni oxirida mana bunday qilib qontarib ko'rsatamiz. Fokus sirini menimcha tushundingiz. Fokus siri mana shu edi. Siz ham bu fokusni bajarib ko'ring. Albatta sizda ushbu fokus o'xshaydi.